Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz qushlar ishqibozlari. Va bugun 18 yanvar, yakshanba, 2026 yil. Samarqand qush bozori. Xo'rozlar nechi puldan? Ha? Tovuqlarchi? Xo'rozlar 150, tovuqlar 120 dan. Qaychini olib ko'rgan qaradi. Odam ko'p. Yakshanba, Samarqand qush bozori do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Nima fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Hamma narsa bor bozorda. Dekorativniy tovuqchalar. Nechi pul ekan? Parasi 550. Farasi 550 dan ekan bu dekorativlar. Telefon raqam qo'yamiz. 91lik Pasada avtobusni 579 85 85 83. Kimga qiziq bo'lsa, qo'ng'iroq qilinglar. Nechi pul ekan? 100 mingdan lira. 100 mingdan. 100 mingdan. Cho'ja nechi pul ekan? Satası öyle bir şey mi? 100 mingdan cho'jalar. Yaponcha nechi puldan ekan bular? Oq nechi pul? Bunisi nechi pul? Oq 200 pul, bunisi 250 deyapmiz. 100 250. Nechi pul ekan? 3 deyapman. 300? Ekovimi? Ne? Bittasimi? Ha, burası Nechi pul ekan xo'roz? 500 ming. 500 ming. Mokyonchi? 200 mingdan. 200 mingdan. Tovuqlar nechi puldan ekan? Qaysi? Reklama qilamiz shu. Nechi pul ekan? 600 yapma. 600. Kelishi bor ha, 600. Nechi pul ekan bu? 700. 700 ming? 700 ming xolos. 1 million ekan narxi bu. Nechi pul ekan? 1 million. 1 million. Qanday? Nechi pul ekan xo'roz? 500 ming? Nechi pul ekan? 1 milyon deyapman. 1 million. Nechi pul ekan bu? 1 million. Nechi pul ekan xo'roz? Bugun hamma 1 millionliklar kelibdi-ku bozorga. Nechi pul ekan? 1,5 milyon. 1,5 million. Nechi kiloli bu? Vesini o'lchamadim hali lekin. Sakrayman deyapti. Nechi pul ekan bu? 700 yapma. 700. Bunisi nechi pul? 800. 800. Nechi pul ekan xo'roz? 500. Nechi pul deyapsiz? 700. 700. Bular nechi puldan ekan? 250 ming. 250 mi? 250 ming. Nechi pul ekan? 2 million so'm. 2 million so'm. 1,5 million. Nechi pul deyapsiz buni? 2 million. Nechi pul ekan xo'roz? Nechi pul? 350 ming. Mokyonchi? Bu ham 350 ming. Xo'roz nechi pul ekan? 500 ming. 500 ming. Xo'roz 2 million ekan. Ya, kelishadigan joyi bormi buni? Bor. Telefon raqam qo'yamizmi? O'ynamagan xo'roz. Ha. Nechi kilolar? 4,5 kilo bor hozir. Telefon raqam qo'yasizmi? Yo'q. Yo'qmi? Chunki ketamiz. Nechi pul ekan bu? 400 ming. Bunisichi? 400 mingdanmi? Samarqand qush bozori. Odamlar ko'p. Do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Nima fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Qancha ko'p bo'lsak, shuncha video ko'proq bo'ladi. Endi qiziqish bo'ladi bizga ham. Alaykum assalom. Ha. Shu. Samarqand qush bozori. 18 yanvar. Yakshanba. Do'stlar, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Kamsizlar? Ustoz. 600 ming bu kadar ekan. Bular 150 dan 250 gacha. Ne misli? Non mesli, mein Name Zoltan. Ouais, c'est ça. Mein Name c'est ça. Ah, ouais, c'est ça. Çok 150 dan donasi. Qushlar donlari. Kanarika, amadinka, papugaylarga beradigan donlar. Nima qilyapti? Belki bitta bir kilo. Dono champul? A champul to champuli? Kalika se xilashasi, hozir xilashasi. Ay kalik 8 9 11 плюс. Ay bedona tushdi. In 8000, in 15000. Quyon nechi pul? Nechi puldan? Pelikan 600 deyapti. 600 ming. Bular nechi puldan ekan? 50 mingdan. Samon yo'qmi? Yeradi farqi yo'q bularga. Bular nechi puldan ekan? Laba Nechi puldan? 150, 300, 400 har xil bu. Bunaqa satinlari bor. Tavşan uzilib kelyapti. Kaftar metozat sami. Qandan aşağı? Zaminda metozat. Kalonma. Muda. Demeyin. Aklanı. Tovuslar nechi puldan ekan? 1 milyon. 1 million. Telefon raqam bormi? Bor. Nechi? 95 95 787 787 47 47 88. 88. Tovuqlari ham bormi? Tovuqni sotdik aka. Uyga bormi? Uyga bor, ha. Kimga kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Video obzorchamiz ham o'z nihoyasiga yetdi do'stlar. Kanalga obuna bo'linglar. Nima fikrlaringiz bo'lsa kommentariyaga yozib qo'yinglar. Podpiska, laykni dasturlatib uringlar. Rahmat, salomat bo'linglar.